So'nggi 5 yilda O'zbekistonda oliy ta'lim muassasalari soni qariyb 3 barobarga oshdi. Samarqand viloyatida 19 ta oliygoh mavjud bo'lib, shulardan 6 tasi xususiy oliy ta'lim muassasalari hisoblanadi. ISFT instituti Samarqand filiali ham shular jumlasidan. Hozirda ushbu ta'lim maskanida 1662 nafar talaba tahsil olmoqda. Ularga 42 nafar professor o'qituvchilar ta'lim berib kelmoqda. Institutda barcha zamonaviy sharoitlar yaratilgan. Albatta davlatimiz rahbari ta'limga e'tiborlari juda ham yuqori. Masalan, oxirgi yoshlar bilan bo'lgan uchrashuvda ham yoshlarning muammolari eshitildi. Juda ham ko'p faqat asosan ta'lim sohasida fikrlar aytildi. Xorijda ta'lim oladigan talabalarimiz, o'zimizda ta'lim oladigan talabalarimiz, umuman o'sha talabalarga O'zbekiston Respublikasi yaratilgan sharoitlar, oliy ta'lim muassasasida yaratilgan sharoitlar bo'yicha juda ham ajoyib fikrlar aytildi. Bu mana shu xususiy oliy ta'lim muassasalarining umuman ta'lim sohasida xususiy sektorda paydo bo'lishiga ham davlatimiz rahbarining beqiyos hissalari bor. Bizning ICT instituti Samarqand filialida, demak, yo'nalishlarni oladigan bo'lsak, iqtisodiy yo'nalishlarimiz bor, keyin pedagogik yo'nalishlarimiz bor, axborot texnologiyalari yo'nalishlarimiz bor va boshqa institutlarda analogi bo'lmagan, masalan Samarqandda ham analog bo'lmagan xorijiy iqtisodiy yo'nalishlarimiz bor. O'zi umuman bizda institutimiz bo'yicha 22 million ziyod talabamiz bor. Toshkentda 3 ta kampus, Samarqand 4-chi va yaqinda Andijonda ham yangi o'quv yilidan ochilyapti. 5 ta kampusga ega bo'lyapmiz. Oliy ta'lim muassasalarining ochilishida, masalan, kredit muammolari bor, bularning qurilishi, boshqa iqtisodiy jihatdan moliyaviy holatlarini to'g'rilashda banklar bilan hamkorlikda ishlaymiz. Masalan, mana shu Samarqand filiali binomiz Milliy bank tomonidan imtiyozli kreditlar bizga taqdim qilingan.